Takman H3000 kabinasiga ega bo'lgan 20 kublik benzovoz texnikasi bemalol bitta barmoqda ham aylantirsa bo'ladi. Bankdan kredit olgan bilan leasing olganning ikkalasining o'rtasida juda ham katta farq bor. Benzin zapravkadan uzoqroq joylarda ishlayotgan texnikalar uchun. Assalomu alaykum, hurmatli China Motors kompaniyasining kuzatuvchilari va obunachilari. Bugun navbatdagi texnikamiz Takman H3000 kabinasiga ega bo'lgan 20 kublik benzovoz texnikasi bo'ladi. Bu texnikani obzor qilishda bizga China Motors kompaniyasining sotuv menejeri Rajab aka yaqindan yordam beradilar. Assalomu alaykum Rajab aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum China Motors kanali a'zolari. Aziz aka-akalardek, bugungi obzorimiz Takman 20 kublik H3375 ot tushi bo'ladi. Xo'p, Rajab aka, bu texnika aytib o'tdingiz, H3375 ot kuchiga ega. Buni motor qismi qanaqa? Motor qismi Vichai motor. Gaz o'rnatsa bo'ladi, bemalol. O'zimizning servis xizmatimizdan bor. Xo'p. Endi benzovoz, ya'ni sisterna qismiga keladigan bo'lsak, bu haqida ham ozgina ma'lumot berib o'tsangiz. Bochkamiz 3 qismda ajratilgan. 5, 5 va 10 kuba bo'ladi. Oldindan bahrojar ko'rsatib o'tamiz. Aha. Euro 5 shakmanimiz, benzovozimiz, AdBlue tizimi. Demak, bu texnikani o'zi AdBlue qo'yilganda bilsak bo'ladi, dizelda harakatlanadi. Shunday. Va aytib o'tganingizdek, sisterna qismi 3 ta seksiyaga bo'lingan. Bemor resurslarni ko'rsatish mumkin. Bemor bunda 25 tonnagacha yuk bo'lsalar bo'ladi. Yana 5 tonnali resurda qo'yilgan. Kalosning formulasi qanaqa bunda? Kalosning formulasi yumshoq bo'ladi, yidirma balonni rasmida bo'ladi. Kalosning formulasi, demak, adashmasam 6 2 bu. Ha, 6 2 20 razmerli balon. 6 2 20 razmerli yumshoq beskamerli ya bu adashmasam. Shunday. Beskamerli balonlar qo'yilgan. Yana qanaqa funksiyalari bor? Tamamlar ko'rsatib o'tamiz. Demak, bu joyda hisoblagichimiz bor va shunday slang pistoleti bilan birga bor ekan. Mana pistoleti bo'ladi. Shlang uzunligi bemalol 4 metrgacha bo'ladi. 4 metrgacha yetadi uzunligi bo'ladi. Shunday, bemalol. Demak, bunda hozir yo'lda yoki bo'lmasam qanaqadir karyerniy joylarda uzoqroq masofalarda, ya'ni benzin zapravkadan uzoqroq joylarda ishlayotgan texnikalar uchun, demak, bemalol yoqilg'i tashib olib, o'sha joyni o'zida zapravka qildirsa ham bo'ladi. Mana bu datchik bo'ladi. Bemalol o'zimiz senasini, ya'ni tusmasini o'zimiz yozib, necha litr kerak bo'lishini shunday yozsa bo'ladi. Ha, bu yerda o'zi mana ko'rsatib qo'ygan ekan, xuddi zapravkadagidek. Narxi, qancha litr ketishi, hammasi yozilgan. Mana shu hammasini belgilab bemalol zapravka qildirsa bo'lar ekan katta texnikalarni. Mana men ham ikkita narsaga qiziqdim. Hozir nima uchun qo'yilgan bu ikkita narsa? Ikkita bachok xavfsizlik uchun unishtil bemalol agar noqoz yo'lni yog'il chiqib qolsa, xavfsiz tarqasa o'tsa bo'ladi. Ha, demak, bu o'zi hozir yoqilg'i tashigan uchun doimiy baribir xavfli tariqasida xavfli suyuqlik hisoblanadi, baribir yoqilg'i qanaqadir ko'ngilsiz holatlarda yoki yong'in chiqqan holatlarda, demak, bunga hozir agnishitil qo'yiladi. Shunday. O'zida bor, ikkita o'zida bor. Ha, demak, ichida bor ekan o'zi mana hozir. Ichida bor va bu tomonlarda ikkita shlangka bo'ladi. Uzunligi 4 metrdan bo'ladi. Ichida 4 metrdan. Bu shlangli nima uchun? Bakni o'zini to'ldirishganmi bu hozir? Bakni o'zini to'ldirishda va bakdan boshqa zapravkalarda to'ldirish olishda bo'ladi. Hozir ko'rsatib o'tamiz. Demak, bu yerda alohida boya aytib o'tganingizdek 3 ta seksiyaga bo'lingan bo'lsa, uchalasiga alohida alohida ketadigan trubalari bor. Mana uchalasi 5 ta seksiya bo'ladi. Birinchi, ikkinchisi, ikkinchisi va mana bu 10 ta seksiyada nimalar o'tadi. Demak, mana buni ichidagi boya aytib o'tgan shlangingizni bu ikkita nimasiga ulab turib, sisternani o'zini to'ldirishga. To'ldirsa, o'zining shuchuklari ham bor ekan. Yoqilg'i baki dizelda 300 litrli bak. 300 litr hajmda dizel ketadi. Shunday. Azaka bir e'tibor qarasangiz, ramal o'rtasidan qalin rezina joylashgan. Buni ko'rsatsangiz bo'ladi va svakada ham zaklyopka olingan.
Demek bu hazır svarka emas. Bot gaka bilan zaklovkada qotirilgan. Ramalar necha tonnaga mo'ljallashgan? Ramalar 25 tonnacha bemalol mo'ljallandi. Demek o'zining og'irligini bemalol ko'tara oladi. Bemalol va orqasidan pritsep sezib oladi. Orqasiga mana bu yerda pritsep ulashgan ham joy bor ekan. Pritsep ulasa ham bo'ladi bunga. Bemalol. Xo'p, hurmatli kuzatuvchilarimiz, endi kabina salon qismiga keladigan bo'lsak, avvalambor rul, rul elektron rul, gidravlika emas va oldida tarpeta qismini ham ko'radigan bo'lsak, yangicha dizaynda chiqqan, o'zgacha chiroyli konditsioner pechkalarini ham ko'rsangiz bo'ladi, chiroyli uslubda ishlangan. Transmissiya qismi, korobka peredachamiz 10 ta pog'onali, ya'ni 5 ta povishni, 5 ta panijni. Bundan tashqari pastakanchiklarimiz bor. Shofyor akalar bemalol o'zlarini ichimliklarini qo'yib, yo'lda harakatlanishsa bo'ladi. Kabina qismi bir spalnilik. Bemalol almashib, sherigi bilan haydab ketishsa yokida misol uchun qayerdadir yo'l chetida to'xtab bemalol dam olishsa bo'ladi. Pardalar uchun joylarimiz bor. Bemalol parda o'rnatsa bo'ladi va tepa qismida esa dokumentlar qo'yish uchun o'zini polkalari bor. Ana endi ushbu texnikani test drive qilib haydab ham ko'ramiz. Texnika ancha yumshoq. Zodatda katta mashina haydamaganman. Lekin haydash ham ancha oson ekan. Rulni mana ko'rib turibsizlar. Bemalol bitta barmoqni ham aylantirsa bo'ladi. Xo'p, bu aytganimizdek, seksiyamiz 3 ta bo'lingan. 5, 5 seksiya va 10 seksiya. Bemalol misollarga 5 litr misol 5 kubali ko'rsatib o'tadi. Bunda demak, hozir mana buni masofasi orasi uzunligidan ham bilsak bo'ladi. 10 kubali. 10 kubaliga bu yoq tarafda ekan. Ikkita 5 kubali. Bunda ichlari to'liq bo'lingan, chayqalganda ham misol uchun bir-biriga yoqilgan aralashib ketmaydi. Ana endi hozir xavfsizlik jihatdan ikkita yon tarafida bunday ko'tarib qo'yiladigan taxminan shotgacha chiqadi, yarim metrlik to'sig'imiz bor. Bu hozir yengillik uchun qotirib qo'yilgan. Buni yechib o'tirmadik. Bu texnikani o'zi ishlatadiganlar bilishadi nima narsaligini. Rajab aka, texnikani ko'rdik. Ana endi ko'p kuzatuvchilar so'rashadi. Buni olganda leasing kredit bo'lib to'lashlarga olsak bo'ladimi? Narxi qanaqa buni? Hamma videolarda narxini aytinglar deyishadi. Narxlarni, to'lov masalalarini ham gaplashib o'tsak bitta. Aziz aka, buni birinchi bo'lib narx kelsak, narxi 62500. Xudo xolasa mijozlarimiz aloqaga chiqsa, ya'ni qo'ldan kelgancha kelishib beramiz narxini. Demak, kelishib bo'ladigan joylari bor. Shunday, bor. O'zingiz aytib o'tganingizdek, bo'lib to'lash o'zimizda yo'q. Kredit va leasing asosida o'zlari xolasalar biladi. Xolasalar o'zimizni ismli leasing variantlarimiz bor. Agar pastaga raqamga qo'ng'iroq qilsa, qo'ldan kelgancha to'liq ma'lumot yana beramiz. Demak, hozir China Motors o'zida bo'lib to'lab berishga imkoniyat yo'q, lekin hamkorlikda ishlaydigan bank va leasing kompaniyalari bor. Ularning hammasini agar aloqaga chiqsa, pastda nomerlar qoldiriladi. Aloqaga chiqsa, to'liq ma'lumot berasiz, o'zingiz yo'llanma berasiz. Xuddi shunday. Misol uchun bir xilda aytishadi, to'lov grafikini tashlab beringlar, boshlang'ich qancha to'laymiz, oyiga qancha-qanchadan to'laymiz deyishadi. Bu narsalarning hammasini hisob-kitoblarini berasizlar. Hammasini beramiz, menejerlarimiz qo'ldan kelgancha to'liqroq ma'lumot berishadi. Shu o'rinda yana bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Hozir Rajab aka ham aytdilar, halol leasing asosida ham dedilar. Ko'pchilik kuzatuvchilar noto'g'ri xayolga borishgan ekan. Bundan oldingi videolarda halol leasing deyilganda noto'g'ri tushunchaga borishgan. Bankdan kredit olinganda siz pul miqdorini olasiz. Leasing qilib olinganda bu texnikani leasing kompaniya sotib oladi va sizga bo'lib to'lashga, nasiya savdo desak ham bo'ladi. Bo'lib to'lashga qanchadir misol uchun boshlang'ich to'lov qancha bo'ladi va oyiga qancha-qanchadandir to'lab berishga o'zi hisob-kitob qilib beradi. Farqi shunda kredit bilan leasingda. Va halol deganimizning sababi ham misol uchun
bitta bu texnikada emas, boshqa texnikalarda, mana bu yo'lda ham hozir qancha shakma texnikalar tayyor sotuvda turibdi. Bularni ham bemalol xuddi shunaqa leasing va kredit asosida olsanglar bo'ladi. Halol leasing deyilgan sababi, misol uchun qaysidir oilada to'lamagan bo'lsanglar, bir xil texnikalar bo'ladi, sezonga qarab ishlaydigan texnikalar bo'ladi. Sezon bo'lmadi, misol uchun ish qanchadir o'ylanganda to'lov kechikdi. O'sha paytlarda, misol uchun leasing kompaniya imkoniyat beradi, protsent qo'ymaslikka ustiga va o'sha to'lanmagan oylarni boshqa oyda, ya'ni sezon bo'lgan paytida ham o'sha narsani to'lashga imkoniyat beradi. To'g'rimi? Shunaqami? Banka bo'lsa aksi bo'ladi, pena qo'shiladi. Buni do'stlarimiz o'zlar bilishadi. Har bitta kechikkanda bank pena qo'shadi, kredit bankda oyma-oy to'lab borish kerak bo'ladi va kechikkan to'lov uchun pena qo'shiladi. Shunday. Leasingda unaqa pena qo'shilmaydi. Bir xil shart va foiz deganda ham ko'pchilik noto'g'ri tushunadi. Foiz bo'ladi, bu faqat o'sha kechiktirilgan to'lov uchun foiz yoki bank qo'yiladigan bank tomonidan qo'yiladigan foiz emas. Leasing kompaniyasi bizdan misol uchun 10 so'mga sotib olgan bo'lsa, sizlarga shu narsani 12 so'm yoki 13 so'mga bo'lib to'lashga berishi mumkin. Ana o'sha yerda o'zini marjasi, ya'ni foydasidagi foizi bo'lishi mumkin. Bu bankdagi protsent emas. Xo'p, Rajab aka, endi nomerlarni qoldiramiz. Siz o'zingizni ham nomeringizni qoldiramiz bu yerda. Demak, kimga ushbu texnikalar kerak bo'ladigan bo'lsa, siz o'zingizga bemalol aloqaga chiqsa bo'ladi. Aloqaga chiqsa bo'ladi. Qo'llarimiz kelgancha yordam beramiz, ma'lumot beramiz. Salomat bo'ling. Qancha yaxshi ishlaysiz.